Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Sizlar bilan musiqa ta'limida art management fanidan ma'ruza darslarimizni olib boramiz. Bugungi mavzumiz san'atni boshqarish funksional rolga asoslangan faoliyat sifatida deb nomlanadi. Rejalarimiz quyidagilardan iborat. Birinchisi art management madaniyati haqida, ikkinchisi san'at sohasidagi boshqaruv haqida va san'atni boshqarish faoliyat turlari hisoblanadi. Uchinchisi va to'rtinchisi funksional faoliyat haqida sizlar bilan bugun ma'ruza darslarimizda, video darslarimizda o'rganib o'tamiz. Avvalo art management nimaligini eslab o'tamiz. Art management bu san'at sohasidagi boshqaruv faoliyati hisoblanadi. Umuman olganda art management madaniy qadriyatlarni tanlash, saqlash, ishlab chiqarish va tarqatish jarayonlari bilan bog'liq faoliyatning funksional rol turlaridan biri sifatida qaralmoqda bugungi kunda. Jamoa yoki tashkilotni boshqarish uchun menejer boshqaruvning turli shakllari, funksiyalari, usullari, tamoyillari va uslublaridan foydalanadi. Bu maqsadga erishish uchun jamoa yoki tashkilot faoliyatini samarali rejalashtirish, qaror qabul qilish, boshqarish imkonini beradi. Bu esa jamiyatda umuman san'at va madaniyat sohasida barcha jabhalarda rivojlanish, taraqqiy etish va o'zgarish, ya'ni turli islohotlarni amalga oshirishga imkon beradi. Ijtimoiy madaniy menejment turlarini hisobga olgan holda chet ellik olimlarimiz ijtimoiy madaniy menejmentga kirish nomli darsligini yozganlar. Bu mualliflarimiz Chijakova hisoblanadi. Art menejerning to'rtta asosiy funksiyasini ajratib o'tgan bu olimlar. Bular quyidagilar: umuman san'at sohasidagi boshqaruv chet ellik muallifning uning faoliyatining jihatlariga asoslanib spektaklni sahnalashtirishga qaratilgan. Bu badiiy jihat, tarjima, direktorning tanlovi, aktyorlarni tanlash, ishlab chiqarish bo'yicha dizaynerni tanlovi, kostyumlarni sotib olish, teatr jihozlarini o'rnatish, premyeralar tashkil qilish, bular birinchi yo'nalish hisoblanadi. Umuman spektaklni sahnalashtirish oldidan bo'lgan birinchi faoliyat hisoblanadi. Ikkinchi san'at turidagi faoliyat bu tashkiliy jihat deb nomlanadi. Bunda binolarni ijaraga berish, mashq qilish jadvali, chiptalarni tarqatish bo'yicha tashkiliy ishlar bu ikkinchi yo'nalishda, ikkinchi funksiyada mavjud. Uchinchisi bu marketing jihati hisoblanadi. Bu reklama tashkiloti, chiptalarni sotish bilan bog'liq faoliyatlar hisoblanadi. To'rtinchisi bu moliyaviy jihat hisoblanadi. Albatta, boshqaruv faoliyatida moliyaviy jihat alohida ahamiyatga ega. Bu boshqaruv bilan bog'liq jarayon. Bunda xarajatlar simetasi, uni aniqlash, budjetni shakllantirish va homiylarni izlashdan iborat bo'ladi. San'at sohasidagi boshqaruv bunda birmuncha ziddiyatlar paydo bo'ladi. Art menejer faoliyatining ko'p o'lchovli xususiyatini faqat sanab o'tilgan funksiyalarga qisqartirish mumkin emas, chunki bu keng qamrovli va keng faoliyatli va vakolatli soha hisoblanadi. Bunda art menejer, ya'ni o'sha art menejment menejerlik faoliyatining vakili, ya'ni umuman bosh mutaxassis hisoblangan art menejer tijorat ijodiy loyihasini ishlab chiqishi lozim bo'ladi. Bunda ijodiy o'sishni rejalashtirish, ya'ni u yulduzlik darajasiga olib chiqish, guruh imijini rivojlantirish, bundan tashqari texnik jihozlarni qidirish, eng zamonaviy texnik jihozlarni jalb qilish, reklama materiallarini ishlab chiqarish bilan bog'liq faoliyat bilan ham shug'ullanadi. Ko'rinib turibdiki, o'sha Chijakovaning darsligida ma'lum bo'lgan, yozib o'tilgan to'rtta jihatdan tashqari ko'plab jihatlarni ham inobatga olishimiz mumkin. San'at sohasidagi boshqaruvda yana shuni ta'kidlash kerakki, faoliyatning ko'p qirrali xususiyati bu holda to'rtta faoliyat turida tegishli vakolatlar va javobgarlik o'lchovi bilan ta'minlangan bitta emas, balki butun art menejerlar guruhidan foydalanish zarurligini ko'rsatadi. Bu fikrimizni dalili sifatida umuman bitta tadbirni yoki respublika miqyosidagi shou tadbirlarini, gala konsertlarni tashkil qilish uchun bittagina menejerning faoliyati, vakolat doirasi va uning
o'sha ishlash vazifasidan iborat bo'lgan barcha qilgan sa'y harakatlari kam hisoblanadi. Shuning uchun ham menejerlarning guruhidan foydalanish juda ham muhim hisoblanadi. Umuman olganda butun korxonani badiiy boshqarish quyidagi qismlardan iborat bo'lishi lozim. Buni ta'kidlab o'tishimiz kerak, alohida bunda ma'muriyat, marketing va moliyalashtirish xizmatlari, xodimlar va xizmat ko'rsatuvchi xodimlar ijodiy jarayonni tashkil etishi lozim. Hammasi jipslanib, butun bir tadbirni tashkil etishi, boshqarishi kerak bo'ladi. Art menejerlar jamoasi faoliyatini muvofiqlashtirish, kompetensiya, yuqori badiiy daraja, tashkilotning vazifalarini anglash, mehnatni mahorat bilan taqsimlash va mas'uliyat, kichik o'qituvchining yetishmasligi, ustuvor yo'nalishlarni to'g'ri tanlash va paydo bo'lgan muammolarni hisobga olish qobiliyati kabi omillar bilan belgilanadi. Birgina o'sha menejerning vakolati va faoliyat doirasi, uning funksiyalari. Yuqorida sanab o'tgan barcha faoliyat turlarimiz birgina menejerning vazifalari hisoblanadi. Art menejerning kasbiy faoliyati quyidagilarni o'z ichiga oladi. Bular kompakt disklar, videolentalar, videokliplar, ko'ngilochar va o'yin dasturlari, televizion va radio dasturlarini ishlab chiqarish va sotish, kino mahsulotlarini, ixtisoslashtirilgan gazeta va jurnallarni ishlab chiqarish va tarqatish, musiqiy asboblar va konsert va ko'ngilochar tadbirlarni o'tkazish uchun texnik jihozlar ishlab chiqarish lozim bo'ladi. Bundan tashqari yorug'lik, tovush, stenografiya va boshqalar ham muhim hisoblanadi. Turistik sayohatlarni tashkil etish va boshqalar ham art menejerlarning vakolat doirasidagi vazifalari hisoblanadi. Ko'rinib turibdiki, art menejer juda keng faoliyatli sohaga ega, chunki faoliyat sohalariga ega, chunki badiiy va ijodiy mahsulot juda xilma-xil hisoblanadi, ammo art menejerning asosiy vazifalari menejerlik va ijodiy vazifalar hisoblanadi. Bular g'ayrioddiy g'oyalarni izlash, madaniyat sohasidagi yangi asarlar, iste'dodli ijrochilar, ularning ijodiy faoliyatini tashkil etish, repertuar tanlash, sarmoyadorlarni izlash, sahna qiyofasini yaratish, ijrochining yoki ijodiy guruhning ijodiy o'sishiga g'amxo'rlik qilish va rejalashtirish kabi eng dolzarb va eng muhim menejerlik ijodiy vazifalaridan iborat. Bundan tashqari, art menejerlik sohasida funksiyalar mavjud. Bu funksiyalar quyidagilardan iborat. Bular badiiy va ijodiy. Bu ijrochi yoki ijodiy jamoaning konseptual va ijodiy ssenariy, mashq, konsert va gastrol faoliyatini ta'minlash bilan bog'liq. Loyihaning, ma'lum bir ijrochining yoki guruhning ijodiy qiyofasini rivojlantirish bilan bog'liq. Ssenariy, kostyumlar, loyihalar va dasturning emotsional, obrazli va musiqiy yechimlarini ishlab chiqish kabi funksiyalar bilan ham bog'liq. Funksional faoliyatda manbalar, loyihalar yoki konsepsiyasini turli xil talqin qilsa-da, barcha ta'riflar loyihaning boshqaruv obyekt sifatida xususiyatlarini aniq belgilab beradi. Chunki vazifalar va ishlarning murakkabligi ushbu kompleksning vaqt, budjet, moddiy va mehnat resurslari va boshqaruv jarayonidagi cheklangan maqsadlarga erishish uchun aniq yo'nalish hisoblanadi. Muvofiqlashtirish loyihani boshqarish deb nomlanadi. Bu albatta art menejer faoliyati bilan bog'liq hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tilgan barcha fikr-mulohazalarimiz, keltirib o'tgan ma'lumotlarimizni siz yana bir qayta o'rganib chiqasiz, mustaqil o'rganasiz va savollarimizga javob berasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.